Hürmet obunachilar, hammaga assalomu alaykum. Toshkent viloyati Zangiota tumani Nazarbekdamiz. Burxonjon ukamizni yangi Sveje bilan 2 bosh gibrid tuxnachilarimiz kelgan. Xolasa sigir qilib olaman degan akalamiz shoshilmasan ham bo'lmaydi. Zo'rlari kelgan. Pullarni yengil qilib berar ekan. Bugungi sanamiz 14 aprel haftaning yakshanba kuni. Yurgizib narxni olamiz, sizlarga tanishtirib beramiz. Lekin chempionlari ketdi. Burxonjon assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oliy yaxshi, ishlaringiz yaxshi, charchamaysizmi? Yaxshi. Xolasa zo'r sig'i bo'ladi. Bular bor-ku, o'tda kuchli mollar bular. Unga yomasizlar. Mana mana shuna qaraymiz. Mana. Bir-biridan qolishmaydi. Yelindi qarayman hozir. Qorasuzga, lekin hali 3-4 oylik bo'g'oz mol deydi. O'shanga o'xshaydi jonivorni qarang. Sut yo'nalishida, akalar, sut yo'nalishida. Arqalarini. Lekin yechimaydi. Ha, bitta ikkovini ham ko'rsatib beray. Bo'ylari ham baland. Sigir qilib olinglar. Bo'yi buniki 1.31. Mana uniki, ha? 1.31 sm. Buniki 1.37. 1.37. Egizga o'xshaydi jonivorlar, ha? Ko'rsinmasin. Yaxshi mollardan kelyapti. Xalbek ukamizda sigirlari ham bor. Mabodo sigir oluvchilar bo'lsa. Qani, bu yoqqa yurgizing. Jonivorlar, qarang. Ekkan yo'q lekin o'ta kuchlilari kelibdi-da. Mashalloh. Sigir oluvchilar. Burxonjon? Endi narxlarni chiroyli qaytasiz-da. Har safargidek qilib. Qimmat chiqarmayman jamoa. Qimmat chiqarmaydi. Olib kelinadi, ozgina qolsa sotadi, to'ppa to'g'ri. O, bichimni qarang. Kelasi bitta fermadan chiqdi. Aha. Sog'lar kudingman yana ekan. Sipat qarang jonivorlar. Bo'g'ani, xudo xolasa sog' maza qilasizlar bu jonivorlar. Yovash. Kallalarni qarang jonivorlar, arab kallalarni. Eski o'plar, voy voy voy. Yomoni bular. Jonivorlar. Jupiga sotasizmi? Jupiga sotam. Ana, yer tursin chimollarimiz. Ana, ular. Nech puldan? Ana jonivor. Ha? Xonjon, kelishtiray to'g'ri. 26 million ozgina kammi? 13 milliondan. Qo'y 13 ta. Mana ekan kichkinasi. Ho, shohintiryapti unga. 13 milliondan ekan aka. Ey. O'zingni bosib olgin. Ana mendan oldin sotilib ketmagin deyapti. Men ketaman, keyin sen ketasan deyapti. Ba'zi bir joyga ketasan, xudo xolasa. 13 dan donalab ko'rinishdan 26 kammi bor. Donalabga? Donalab telefonsa kelishaveramiz endi. Bo'l, ikkovi ham kuchli. Qaysi birini olayin ekan deb qolyapti hozir odamlar. Ikkovi ham sifatli. Mo'ng qarang, mo'ng qarang, ostan qarang. Mo'ng. Voy, u dahshat, dahshat. Bir-biridan kuchli mol bo'ladi ikkovi ham. Mana yuvosh ekan. 13 milliondan ekanlar. Kami bor, kelishdi. Kami bor, savdo qilinadi. Bo'yin uchasi bu mana. 1.37 shunisi. 1.37 bu. Nargisi bu mana. 13 dan kami bormi? O'tib beraman, kami. Bilasiz-ku, qimmat chiqardi. Mana shuni yurgizing. Urajinlar ham 1 soatda bir joyga Samarqandga sotildi. Samarqandga sotildi. Ular ham xudo xolasa vodiyga ketadimi endi? Mana sigir qilib olsalaring, sigir qilib 7 litr bersalaring, qaytib shu fermaga yana olinaveradi. Shunaqa. Xanaga omad tilaymiz. Xudo xolasa kelinglar, shoshilinglar. Soni 2 bosh sigirlarni chempionlari ham bor mana. Sigir, xunajim, bo'g'oz hammasidan sog'inlar degandek. Savdoingiz bersin Burxonjon. Hammaga omad tilab qolamiz. Kelaveringlar. O'zi bor yo'g'i 2 dona. Pulli yengil. Kuchli lekin, kuchli. Vo. Gap yo'qlar. Kelaverasiz. Savdoingiz bersin. Olib kirib qo'yinglar. Chempionlar mana shunda bo'ladi. Shoshilinglar. Ana, maza qo'yinglar. Sog'lom, tetik. Ularni esa qoni toza zo'rda bular. Yaxshi katta bular. Kelaverasizlar.